Assalomu alaykum, hurmatli Champion Tour muxlislari, ijodkorlari. Abdulla Olim bu bilan bo'lib o'tgan savol-javoblar. O'g'lim Abdulhay, eng yaxshi savol berganligi uchun shu Abdulla futbolchimiz shuni eng yaxshi savolni topgan ekan. Shunga o'zining mukofotlarini bergan ekan. Shunga o'zi o'g'lim Toshkentda Nizom universitetida o'qigani uchun kela olmagan uchun men keldim. Champion TV kanaliga, muxlislariga rahmat. Doim ishlaringizga omad, salomat bo'linglar.